Bitta qalamni joyini shunday o'zgartiring, bu eshakcha boshqa tarafga qarab qolsin. Bitta qalamni joyini o'zgartiring, xo'tikcha boshqa tarafga qarab qolsin. Iloji bormi shuni? Shohruz, qani? Bitta qalam dedim-ku, Shohruz. Ustoz, men qilayin. Ustoz, men qilayin. To'xtachi. Men qilaverasiz. Qani, qani? Yo'q, menga qaranglar. Sizlar qo'yib turinglar. Men qilayin. Shohruz qilyaptimi? Sabr qilamiz. Qo'y, qo'yib tur. Qo'y. Keyin men Shohruz. qilay, ustoz. Davom et. Topgan o'quvchiga sovg'amiz bor dedim, a? Man bitta qalamni qimirlatdingmi? Bo'ldi. Bu Salohiddin. Biz ikkita qalam. Salohiddin. Qani? O, молодец. Ya'ni buni mana bu yerga qo'ydik, to'g'rimi? Bu nima edi? Mana bunday turgandi. Buni mana bu yoqqa qo'yib qo'ydik. Men ham Xo'tikchani kallasi bu yoqqa qarab qoldi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri topdi. Salohiddinga sovg'a.